Go'shtga podalaman deganda ho'big'idek yeb mantanglarni ichibmi samirtidi desizlar, nim bo'lsa yeyaveribmi samaranmayotgan do'stlarimizga katta xush xabar do'stlar. Mushu tini intayin ojiz o'g'riq shuncha go'sht kabob podalaman deb esib yebmi samaranmagan, badani ojizlab ketgan, tini ojizlab ketgan. Mushunda do'stlarimiz bo'lib qolsanglar, bosh surat ustidagi qo'shish belgisini besib bizni qo'shib olgandan keyin haqsiz yurakdan buni bir o'tib inkas rayoni xo belgisini ko'plab yo'l o'tishan birga dal sizlarga o'xshash o'g'riq ovoq do'stlar bo'lib qolsa, qancha yebmi samaranmagan do'stlar bo'lib qolib qolsa, mush mazmun to'liq bir yo'llayotgach mazmun oxiri to'liq ko'rsanglar do'stlar. Bizni izchil qo'llab kelayotgan tini ojiz, badani ojiz o'g'riq, tini ojizlab ketgan, badani ojizlab ketgan, yesimi yegan chiroyga chiqmaydigan, samirtidi desizlar, kelib chiqish manbasi aniq bo'lmagan mahsulotlarni iste'mol qilaverib, unumini ko'rolmagan badani tabiiy quvvatlab samirtishni umidini uzgan, tini ojiz, badani ojiz, put qo'lda mag'dur yo'q. As tutish qobiliyati tuvanlab ketgan, chiroyi nursiz xunuklashib ketgan, davomli horg'inlik his qiladigan, chach tushadigan, chachpak moylashadigan, umuman badan ojizlik, badanning har qaysi a'zolarining xizmati chekingan ahvollarga qarata tabobatning 42 xil xom material shundaqla mig'izlar javridan foydalanib ishlangan, badanga aks ta'sirsiz, gormonsiz bo'lgan, badanni tabiiy quvvatlaydigan, samirtadigan, haqiqiy tabobat bo'yicha ishlangan mahsulotga ehtiyoji bor do'stlar bo'lib qolsanglar, baho jihati alohida e'tibor beradigan katta faoliyatni uyushtirib berdik do'stlar. Uzundan beri bizga izchil diqqat qilayotgan, bizni qo'llab kelayotgan do'stlarimizga bizning gormondan xoli, badanga aks ta'sirsiz bo'lgan, umuman badanni quvvatlaydigan, immun kuchini oshiradigan, ishtahani ochadigan, qon to'liqlaydigan, mingiga oziqlik yetkazadigan, uyqu sifatini alohida yuqori ko'taradigan, mingining as tutish qobiliyatini yuqori ko'taradigan, immunitet kuchini oshirib, umuman badanni quvvatlab, badanni tekshi tabiiy samirtadigan badan quvvatlash mahsulotimizda iste'mol qilg'usi bor do'stlar bo'lib qolib qolsanglar, 173 99 03 27 77 unlarni qo'shish orqali men bilan bevosita aloqalashib, bizniki 5 yildan buyon unumini birda bir kapolat yasab berayotgan 42 xil tabobat xom material shundaqla mig'izlar javridan foydalanib ishlangan, ishtahani ochadigan, oshqozon, toljiga, buyrakning xizmatini yaxshilab, oziqliklarning badanga shimirilishini ilgari suradigan, qon to'liqlaydigan, mingining as tutish qobiliyatini yuqori ko'taradigan, immunitet kuchini oshirib, umuman badanni quvvatlab, badanni tekshi tabiiy samirtadigan badan quvvatlash mahsulotimizni setilib iste'mol qilsanglar bo'ladi. Faoliyat ekansiz, 2 alayli 5ni sovuqlang deydigan do'stlarimiz bo'lsanglar, qo'shmanglar do'stlar. Biz unda sovuq qilolmaymiz. Faqat va faqat mushu qitimliq mol yasash texnikasini ommaga asosida faoliyat qilib berdik. O'zimiz kelgan foydani o'tinib bergan asosida faoliyat qilib berdik. Chunki markamizni qaytadan bir to'nitish maqsadida qilib bergan faoliyat. Biz faoliyat qilamiz shu o'zimizning nafsimizdan bir qitim kechib turib, shunday faoliyat qilib beramiz. Unda 2 alsanglar 5ni sovuq qilolmaymiz. Biz faoliyatni asos qilmaymiz, mahsulotning unumini asos qilamiz do'stlar. Shunga mushunda unumini birda bir kapolat yasab berayotgan mushunda mahsulotni iste'mol qilsa bor do'stlar bo'lib qolib qolsanglar, 173 99 03 27 77 unlarni qo'shish orqali men bilan bevosita aloqalashib, mushu faoliyatni foydalanib setilib iste'mol qilsanglar bo'ladi. Unumi kapolat do'stlar, avval iste'mol qilinglar, undan keyin baho beringlar. Dal sizlarga o'xshash o'g'riq ovoq do'stlar bo'lib qolsanglar, mushu mazmun to'liq bir yo'llab qo'ysanglar.